Hammaga salom. Demak, bugun ajoyib bahs guvohiga aylanamiz. O'zbekiston terma jamoasi Daniyaga qarshi o'ynaydi. Musobaqa guruh bosqichini jadvalini ko'rib turibsiz. Demet Hoshimov. Krimets hozir to'pni egallab olish kerak. Yaxshi. Ahmedov. O'zbekiston terma jamoasida faoliyatini yakunlagan futbolchi asosiy tarkibimizda. Va bana Eldor Shomurodov o'zini eslatib qo'yapti gol urish mahoratini. Lekin hozircha zarbani qaytardi darvozabon. Va zarbaga e'tibor bering. Akrobat usulda berdi. O'zbekiston terma jamoasining bayroqlarini muxlislar stadionlariga elib olib kelishibdi. Qatardagi jahon chempionati Qatar poytaxti Dohada va bir nechta shaharlar qurilgan super arenalar internet iloji bo'lsa ko'ring. Ajoyib stadionlar qurilgan va qanaqa gol kirmadi bu yerda? Qanday gol kirmadi bu yerda? Yaxshi. Himoyada yaxshi o'ynashmoqda Abduxoliqov. Yaxshi. Hujumga e'tibor bering. Yo'q, baribir. Baribir. Hujum uyushtirishlarimiz besamar yakunlandi. Besamar hujum. Yaxshi. Eh. 0-0 bilan tugaydi bu o'yin. Umuman o'yin o'xshamadi, umuman. Absolyutno tenglik o'yinda. Poulsen, Damsgaard. Hujumga e'tibor bering. Va Daniya hozir olib qo'ydik yaxshi ham. Yaxshi hujum. Yaxshi vaziyat. Umuman jarima maydoniga kirishning imkoni bu olmayapti va hozir 100%lik moment. Mana bu bizning xatoimiz. Kristensen, Delaney, Poulsen. Yaxshi hujum. Hozir zarba berildi. Noaniq darvozani egallab oldi. Demak, hozir hisob 0-0. Demak, guruh bosqichidan birinchi o'rin bilan chiqadigan bo'lamiz. Birinchi o'rin bilan. Mana zarbalarga e'tibor bering. Va O'zbekiston terma jamoasi play-off bosqichiga chiqdi. Demak, turnir jadvaliga ham e'tibor beramiz. Va e'tibor bering, mana O'zbekiston 7 ochko bilan Braziliya 6 ochko bilan chiqdi play-offga. Demak, shu bilan bugungi dasturga yakun yasaymiz. Hayat salomat bo'ling.